Bismillahirrahmanirrahim. Demek dersimizi devam ettiremiz. Ed-dersu semine aşara. 18. ders. El-estiqa'us selasetu. Üçte dostlar. Unzur kara ve istemi' ve kulak tut ve kara ve oku. Fi hazihi surati selasetu evladin ve kelbani. Fi hazihi surati degani ushbu suratda demoqchilar. Fi degani da degani hazihi bu degani. As-sura ha surat. Ushbu suratda 3 ta bola va 2 ta it bor. Avlad bolalari 3 ta bola va 2 ta it bor. Kalbani 2 ta. Hum yatasabaquna fil hadiqati. Hum ular bog'da o'zaro musobaqalashyapti. Fil hadiqati bog' ichida degani. Yatasabaquna o'zaro musobaqalashyapti degani. Hani fil amami. Hani oldida. Va sami fil xalfi. Sami esa orqada. Va tamiru fil vasati. Tamir esa o'rtada. Val kalbul kabiru fil yamini. Katta it o'ng tomonda. Yamin o'ng degan. Amam oldida. Xalf orqa. Al vasat o'rta. Val kabi val kalbus sagiru fil shimali. Kichik it chap tomonda. Shimal chap degani. Is'al va ajiba. So'ra va javob ber. Ayna sami? Sami qayerda? Sami fil xalfi. Orqada. Ayna hani? Hani qayerda? Hani fil amami. Hani oldida. Ayna tamirun? Tamir qayerda? Tamirun fil vasati. O'rtada. Aynal kalbul kabiru? Katta it qayerda? Al kalbul kabiru fish shimali mana fil yamini eda mana fil yamini o'ng tomonda aynal kalbus sagiru kichik it qayerda al kalbus sagiru fil shimali kichik it chap tomonda xo'p bu yerda endi hozir kelasi zamon fe'lini beryaptilar huwa yajri u yugurayapti huma yajriyani u ikkisi yugurayapti hum yajuruna ular yugurayaptilar Ya'ni bu yerda muallif birligini berganlar, biz bu qatorga ustunga ikkiligini yozamiz, bu yerga ko'pligini yozamiz. Ikkiligiga a ni qo'shamiz, ko'pligiga u ni qo'shamiz. Bo'ldi. Huwa yal'abu u o'ynayapti. Huma yal'abani ular o'ynayaptilar. Huwa ni ham alishtiramiz huma humga. Hum yal'abuna ular o'ynayaptilar. Huwa yal'abani da, huma yal'abani bo'ladi. Huma yal'abani u ikkisi o'ynayapti. Huwa yaktubu u yozyapti. Huma yaktubani u ikkisi yozyapti. Hum yaktubuna ular yozyaptilar. Huwa yashrabu u ichyapti. Huma yashrabani u ikkisi ichyapti. Hum yashrabuna ular ichyaptilar. Huwa yarsumu u chizyapti. Huma yarsumani ular chizyaptilar. Hum yarsumuna ular chizyaptilar. Endi huma yarsumanida u ikkisi chizyapti bo'ladi. Tarjimada ko'plik beraveramiz. Huwa yazra'u u ekyapti. Huma yazra'ani ular ekyaptilar. Ikkisi ekyapti. Hum yazra'una ular ekyaptilar ko'plar. Bu yerda huma yajriyanida erkaklarga nisbatan bu ham bu ham bu ham. Xo'p. Iqra summa ajib. Oqi, so'ng javob ber. As-sabt shanba, al-ahad yakshanba, al-isnayn dushanba, as-sulasa seyshanba, al-arbi'a chorshanba, al-khamis payshanba, al-jum'ati yoki al-jum'atu. Al-jum'a qilaylik. Juma. Al-yawmu bugun. Yawmus sabt. Bugun shanba kuni deylik. G'odan ertaga, shanbadan keyin yaumul ahadi, yakshanba kuni bo'ladi. Amsi kecha, yaumul jum'ati kecha juma kuni edi. Yaumus sulasai bu yerda sulasa
Çarşamba. Çarşamba günü fi noktalarını oraya koyuşumuz gerek. Şunu ben bilmedim. Nime koyuşluğunu. Kimdir bilse, ya ki ustozlar bilse, şu yerdeki ibaranı menga aytib yuborsin. İnşallah keyingi derslerde to'g'rilab olamiz. Yoki ustozlardan sorab ko'ringlar, men şu ortaga nima qo'yishni bilmadim. Al-yawmu yawmul ahadi. Bugun, ha? Yakshanba kuni. Amsi, ha? Kecha kana yawmas sabti. Kecha shanba kuni bo'lgan edi. G'odan ertaga yawmus sulasai, ha? Chorshanba kuni, seshanba kuni sulasa. Al-yawmu bugun esa kecha seshanba bo'lsa bugun nima bo'ladi? Yo'q, g'odan ertaga. Yawmus sulasai, ertaga seshanba kuni. Ha? Al-yawm bugun esa yawmul isnayni, dushanba kuni bo'ladi. Shu. Unzur ila surati va takallam. Suratga qara va gapir. Ha? Suratga qarab gapiramiz. İstemi ila al-hivari va ajib. Suhbatga quloq tut va javob ber. Hop. Birinchi buni qilishimiz kerak. Baytu Munzir. Munzirning uyi. Yuqorida o'tdi. Masalan, qola Ziyo o'tdi. Qola Diyaun ayna ummi? Onam qayerda? Ha, Munzir aytadiki, al-ummu yoki, ha, ummi, ha, ikkala u aka-uka bo'lsa, ummi, ha, xarajat ila suqi. Bozorga chiqib ketdilar, deb, ha, yoki ayna abi? Otam qayerda desa, ikkinchisi aytadiki, zahaba ila al-masjidi. Masjidga ketdi, ha? Haza shari' bu ko'cha, ha, fihi nasun. Ha, mana shu ko'chada insonlar bor. Va hafilatun. Avtobus bo'lsa avtobus, va sayyaratun, ha, va dukkanun, yoki va dakakin, va dukonlar bor. Ha? Nima bo'lsa shuni, ha, yozamiz. Va fawqal bayti deymiz, masalan. Uyni tepasida, ha, bayroq. Bayroqni aytamiz. Nima edi lug'at bayroqni? Alamun edi. Alamun deb qo'yamiz. Shu, xo'p. Bu yerda endi o'zaro suhbat. Kamal, Kamal aytibdiki, Manil xudoriyu deyapti. Man al-xudoriyu emas. Bu yerda nini tegi i beramiz. Manil xudoriyu. Ko'katchi kim? Ya'ni ko'kat, sabzavotlar sotuvchi degani. Sabzavotlar sotuvchi kim? Al-xudoriyu mana sabzavot sotuvchi. Ana al-xudoriyu men sabzavot sotuvchi deyapti. Ha? Keyingisida Kamal, Kamal aytibdiki, maza indaka. Senda nima bor deyapti. Maza indaka, senda nima bor degani. Tushunali? Xo'p. Al-xudoriyu sabzavot aytadiki, ya'ni sabzavot sotuvchi. Kusatun, ha? Ya'ni kusatun degani bu oshqovoq degani. Qovoq degani. Yozib olamiz. Oshqovoq. Keyingisi va bamya va muluxiyatun va fulfulun akhdaru va jazaru va jazarun deymiz. Va xassun va laymunun. Hop. Chunali kusatun bu yerda qovoq, oshqovoq bo'ldi. Xo'p, demak, va bamya bu pishirilib yeyiladigan bir ko'kat ekan. Internetga yozsak ko'rinadi. Rasmi. Mana bodringni kichkinasiga o'xshaydi. Bodringni kichkinasi. Va muluxiyatun. Muluxiya bu o'sha bir rayhonni bargiga o'xshaydigan barg ekan. Uni ham pishirilib yeyilarkan. Uni ham xuddi ukropkashni ish qilib to'g'rab-to'g'rab yeymiz-ku. Shunaqa qilib yeyilarkan. Juda ham mayda holatda. Bularni bir yozsak internetga chiqarib beradi. Bu Misrda bor ekan. Yana
tovuq bilan birga yeyilar ekan, ya'ni u chesnok bilan sarimsoq bilan birga to'g'ralib, ko'kat qilib yeyilar ekan. Ustiga tovuq rasmini qo'yib qo'yibdi. Xo'p. Kengsi va fulfulun va garmdori, aqdoru, yashil garmdori va jazarun va sabzi va xossun va xossun. Xossunni lug'atini hozir qaraylikcha. Salat degani sutchup. Xossun. Salat sutchup. Keldi lug'atda eng zo'ri, ya'ni Google'ga qo'ysak, rasmini chiqarib beradi. Shundan. Hammasini. Ya'ni bu internetga qo'ysam, o'sha lag'monga kesib qo'yiladigan karam bor-ku. Shu ekan. Hop. Yoki salat bargi. Va limonun, va limon. Kamal. Uridu isnayni kilo kusa va kilo bamya va kilo fulfulin akhdara. Demak, kusatin, bamiyatin bo'ladi. Demak, 2 2 kilo deyapti, 2 kilo o'sha yuqoridagi meva. Ya'ni bodringning kichkinasi. Va ya'ni kuma, kusa bu qovoq edi, 2 kilo qovoq deyapti. 2 kilo qovoq va 1 kilo o'sha yuqoridagi bodringning kichkinasiga o'xshaydigan sabzavot. Va yashil 1 kilo yashil garmdori. Al-xudoriyu, ko'kat sotuvchi tafaddol. Marhamat. Kamal, kamis samanu? Qancha bo'ldi? Ya'ni pul qancha bo'ldi deyapti. Hisob qolamiz. Kamis samanu? Al-xudoriyu 50 junayhan. 50 junayh dedi. Maza ishtaro kamalun? Endi Kamol nima sotib oldi? Nima sotib oldi? Kam junayhan dafa'a lil bai'i? Sotuvchiga qancha junayh dafa'a berdi? Bu endi oson, to'g'rimi? Ishtaro kamalun deymiz, ha? Mana buni. Kusa, bamya, fulfulan, akhdara. Ha? Faqat mana bu harakat o'zgaradi. Kam junayhan dafa'a lil bai'i? Ha? Dafa'a deymiz, dafa'a kamilun. Xamsina qilamiz. Xamsina junayhan lil bai'i. Sotuvchiga 50 junayh berdi deymiz. Va hokazo. Burtuqolatun, apelsin, kalbun, it, mil'aqatun, qoshiq, mistaratun, chizg'ich, kitabun, kitob, tuffahatun, olma. Endi pastda oxiriga anini qo'ysak, ikkitaga aylanadi. Burtuqolatun bitta apelsin bo'lsa, ikkitasi burtuqolatun. Latani bo'ladi. Kalbun kalbani iktid. Mil'aqatun mil'aqatani ikkita qoshiq. Ha? Mistaratun mistaratani bo'ladi. Ikkita chizg'ich bo'ladi. Kitabun kitabani ikkita kitob. Tuffahatun tuffahatani ikkita olma bo'ladi. Burtuqolun, ha? Ko'pligi burtuqolun ekan mana. Burtuqolatun bitta ekan, burtuqolun ko'pligi. Kilabun itlar degani. Bu kalbunni ko'pligi ko'p, lekin kelabun bor, akalibu bor. Faqat o'sha nechta itligiga bog'liq. Mil'aqatun mala'iqu qoshiqlar. Mala'iqu bo'ladi. Mistaratun masatiru bo'ladi. Tushunali? Mistaratun masatiru bo'ladi. Keyingisi kitabun kitob, kutubun bo'ladi. Kitoblar bo'ladi. Tushunali? Keyingisi tuffahatun olma. Bu yerda tuffahatani ikkita olma bo'ldi, to'g'rimi? Tuffahatun bitta olma bo'ldi. Ko'pligi tafafihu olmalar bo'ladi. Tafafihu olmalar. Tushunali? Yoki tuffahun ham ko'rsatyapti lug'atda ko'pligini. Jam'u tuffahatin, tuffahatining ko'pligi tuffahun ham bo'lar ekan. Lekin tafafihu jam'u tuffahin, tuffahining jami. Tafafihu qilaylik, ko'pligini olmalar bo'ladi. Xo'p, akmil kama fil misal. Misoldagidek to'ldir. Kataba yozdi, yaktubu yozadi. La'iba o'ynadi,
Yel'abu oynaydı. Oynayat. Huve bolat. Bu erkekke. Şerebe içti. Yaşrabu içedi. Ekele yedi. Ye'kulu yiydi. Yok ki yiyat. Nâme uhledi. Yenâme uhleyat. İstaykaza. Uyğandı. Yestaykizu. Uyğan yapt. Cera yugurdu. Yecri. Yugur yapt. Bolat. Kengisi. La'ibet. Ketebet. Yazdı ayar kişi. Tektubu. Te bolat. Yazat. La'ibet oynadı, tel'abu oynayept, şeribet içti, teşrabu içiyept, ekelet yedi, kız balagi, te'kulu yiyept, namet uhledi, tenamu uhleyept, isteyqazat uygandı, testeyqizu uygandı, cerat yugurdu, tecri yugur yept. Hop. Yeni misalda kelgendik doldur. Anel uzakiru durusi. Men derslerimni muzakara qilyapman. Deyilyapti. Keyingisi nahnu nuzakiru durusana. Biz derslerimizni muzakara qilyapmiz degani. Tushunali? Ya'ni o'rganyapmiz deganida endi darsni qaytarib bitta dars o'tiladi, keyin qaytarib eslanadi. Ana al'abu bil kurati. Men koptok o'ynayapman. Nahnu nal'abu bil kurati. Biz koptok o'ynayapmiz. Ana ashrabul haliba. Men sut ichyapman. Nahnu nashrabul haliba. Biz sutni ichyapmiz. Ana uhibbu madrasati. Men madrasamni, maktabimni yaxshi ko'raman. Nahnu nuhibbu madrasatana. Biz maktabimizni yaxshi ko'ramiz. Ana anamu mubakkiran. Men bar vaqt uxlayman. Nahnu nanamu mubakkiran. Biz bar vaqt uxlaymiz. Ana urattibu sariri. Men karavatimni tartiblayapman. Nahnu nurattibu sarirana. Biz karavatlarimizni tartiblayapmiz. Qara va bir qancha jumlalarni yoz deyaptilar. Mana bu yog'iga mustaqil qilishimiz kerak. Hazihi darrojatun. Bu velosiped. Launuha, rangi hamro u qizildir. Va hiya dimis va u sari'atun, tez yuradi. Hazihi sayyaratun launuha hamro u. Aytamiz va hadihi sayyaratun sari'atun, bu tez yuradigan mashina. Hatani talibatani, bu ikkita talaba qiz. Huma sadiqatani, ikkalovi dugona. Ismini aytamiz. Ismu ha zihil binti, bu qizning ismi Sara. Va ismu hazihil binti ha Fatima, Fatima va hokazo. Hazihi qittatun, bu mushuk. Va haza fa'run, bu sichqon. Al qittatu akbaru, mushuk kattaroq. Minal fa'rati, mushukdan yoki minal fa'ri. Mana bu va hokazo. Al filu kabirun, va dubbu sog'irun, fil kattadir, ayiq kichkinadir. Al filu akbaru minad dubbi, fil ayiqdan kattaroq. Al asadu qawiyun, şer kuchlidir. Va namiru qawiyun, va yo'lbars ham kuchlidir. Val asadu aqwa minan namiri, şer yo'lbars ham kuchliroq. Va hokazo. Shuni o'zini yozsak to'larkan. Hani nadi sami, bulani ismi. Ayna sami, sami qayerda? Sami fil amami, sami oldida. Ayna hani, hani qayerda? Sami orqada ekan-ku. Ayna sami, sami fil xalfi, sami orqada. Ayna hani, hani qayerda? Hani fil amami, oldida. Ayna nadi, nadi fil wasati, ha nadi o'rtada. Buni yuqorida o'tdik. Man allazi xalfa sami, samining orqasidagi kim? Allazi man allazi, man kim? Allazi shunday kishiki, samining orqasidagi. Bu oldidan tarjima qilsak shundayki bo'ladi. Erkak kishiga nisbatan allazi. Orqadan tarjima qilsak gan, samining orqasidagi, dagi qilamiz. Dagi kim? Kim ekan samining orqasida? Samining orqasidagi kim?
Bu yerda Sami'nin orqasida hiç kim yok. Nadi'nin orqasida kim desek aytamiz Sami deymiz. Kengiste men illazi amama hani? Hani'nin oldida kim? Qani hani'nin oldida hiç kim yok. Menimcha bu yerda sal adashib ketilgan rasmlarga. Bu yerda tinchgina men illazi xalfa hani deymiz. Hani'nin orqasida kim? Nadi bo'ladi. Men illazi amama hani? Hani'nin oldida kim bo'lmaydi da men illazi amama nadi? Nadi'nin oldida kim? Hani deymiz. Men illazi xalfa nadi? Nadi'nin orqasida kim? Nadi'nin orqasida kim? Sami. Ha, ismlarini ham top qo'yibdilar. Men illazi bayna Sami va Hani? Samini va Hani'ni o'rtasidagi kim? Mana Sami bilan Hani'ni o'rtasida kim? Sami bilan Hani'ni o'rtasida kim? Nadi deymiz. Va hokazo. Demak, as-sabt shanba, al-ahad yakshanba, al-isnayn dushanba, as-sulasa seshanba, al-arbi'a chorshanba, al-khamis payshanba, al-jum'atu juma. Alhamdulillah, mana tugatdik 16-chi darsni, keyingi dars 17-chi dars, ad-darsu tasi'a 10 17-chi dars. Yo'q, 19-chi dars. Sal charchanman shekilli. الساعة صوت والله أعلم بالصواب